Toshkentda kuchli yomg'ir yog'ishi oqibatida bir nechta joylar suv bosgani haqida videolar tarqalmoqda. Xususan, Bekabaraka bozorini ham suv bosmoqda. Bozorlarda yurishning imkoni bo'lmayapti. Savdogarlar o'zlariga tegishli bo'lgan hududni yomg'irlardan, suvlardan tozalamoqda. Bobur aka, qora xabarlarga chiqasiz. Bobur aka, qora xabarga ketdik. Bular chiqyapti. Bekbaraka bozorini suv bosyapti. Tepadan kelyapti suv. Supurang, supurang, tovarlar kirib ketmasin. Uzun köyde falan kendisi.